Vanakoya Cahon Çempiyonlar Ligi'ye yetip geldik. Birinci Cahon Çempiyonu Wilhelm Steinitz hakkında sohbetleşeceğimiz dostlar. Dünyadaki en kadimi ve cazibeli oyunlardan birini, sırlarını açıkça tayyor musunuz? Bu videolar devamında şahmatın bu ay tarihi, undaki qoidalarni kelib chiqishi, afsonaviy chempionlar va ularning ashaddiy raqiblari va shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni sizlar bilan birga o'rganamiz. Wilhelm Steinitz 1836 yil Pragada tug'iladi. Pragada tug'ilar ekan, u ko'p bolali oilada tug'ilgan. Uni o'zini aytishi bo'yicha u oilada 13-chi farzandman deb aytardi, lekin boshqa ma'lumotlarga ko'ra, aslida u 9-chi farzand bo'lgan. Shaxmat o'rganish tarixi ham juda qiziq. Aytishlari bo'yicha kunlardan bir kuni kichkina Wilhelm otasi bilan birgalikda ko'chada ketayotib, chekkada magazin oynalaridan birida chiroyli shaxmat ko'rib qoladi va o'sha shaxmatga termilib to'xtab qoladi. Otasi: "Ha o'g'lim, chiroylimikan?" degan savoliga "Ota, mana shunda menga bitta olib bering" deydi. O'sha davrda anchagina moddiy jihatdan siqilgan oilada bunday pullar yo'q edi. Shuning uchun "O'g'lim, men o'zim senga yasab beraman" deydi va otasi mehr bilan o'g'liga shaxmat yasab beradi. Mehr bilan yasalgan shaxmatni Wilhelm Steinitz ko'tarib shaxmat o'rganishni boshlaydi. Birinchi sirlarni u otasidan o'rganadi. Va keyinchalik u shaxmatni ko'tarib, kim shaxmatni bilsa, o'shani oldiga borardi, shaxmat o'ylardi. Va shu bilan shaxmatga o'ta qiziqishi yuqori darajaga chiqib bordi. 50-chi yillarda o'rtalarda o'rta maktabni bitirib, Wilhelm Steinitz o'zini ilm olish jarayonini Avstriya poytaxti Venada davom ettiradi. Venada u yuqori politexnika maktabida o'qib boshlaydi. O'sha paytda bu maktabni bitirgan talabalar kelajakda yuqori darajali injener bo'lib bitkizishardi va ularni kelajakdagi hayoti anchagina ta'minlangan holda, ya'ni moddiy jihatdan ta'minlangan holda davom etardi. Wilhelm Steinitz o'qish bilan birgalikda shu davrni o'zida shaxmatga mukkasdan ketadi va ko'p holatlarda uni shaxmatchilar yig'iluvchi kafelardan birida pul qo'yib, pul evaziga shaxmat o'ynab yurgan holatida ko'rishardi. Vaqtlar o'tib, Wilhelm Steinitz o'zini yuqori politexnikiy maktabini o'qishini tashlaydi va to'lig'icha shaxmatga berilib ketadi. Hozirgi kunda kimdir bizga shaxmatda men professional bo'lmoqchi bo'lman desa, shaxmatda yaxshigina sovrin jamg'armasiga ega bo'lgan musobaqa va tadbirlar juda ko'p. U vaqtlarda shaxmat hozirgiday ommalashmagan edi. Va shuning uchun ko'pchilik Wilhelm Steinitz bu qarorini qoralashdi. Lekin butun qalbi bilan shaxmatni yaxshi ko'rgan Wilhelm o'zini to'liqligicha shaxmatga bag'ishlaydi. Va vaqt o'tib, u Venani eng kuchli shaxmatchisiga aylanadi. 1862 yilda esa Angliya Londonda 2-chi Angliya xalqaro turniri tashkil qilinadi va Vena shahriga sizni eng kuchli shaxmatchingizni taklif qilamiz degan taklifnoma keladi va venalik shaxmatchilar o'z-o'zidan 26 yoshli Wilhelm Steinitzni tavsiya qilishadi va ko'pchilik shaxmat muxlislari yig'ilib mablag' yig'ishadi va Wilhelm Steinitzni Londondagi musobaqaga ishtirok etishiga pul to'plab berishadi. Va Wilhelm Steinitz 2-chi xalqaro London musobaqasiga yetib boradi. Ushbu musobaqada u juda yaxshi ishtirok etadi. Yosh bo'lishiga qaramasdan, tajribasi ancha kam bo'lishiga qaramasdan u 6-o'rinda egallaydi. Bu birinchi marta xalqaro turnirda ishtirok etayotgan uchun odam uchun yuqori natija edi. Va ana shu musobaqada birinchi o'rinni egallagan Adolf Andersen Steinitz o'yiniga qarab juda yuqori baho beradi. Va aynan mana shu musobaqada Wilhelm Steinitz ajoyib bitta partiyani yutadi. Qo'shimchasiga ushbu partiyaga turnirning, musobaqaning eng chiroyli partiyasi deb qo'shimcha priz olgan partiya bor. Bu partiya Wilhelm Steinitz McGradingga qarshi o'ynagan partiya. Hozir do'stlar, biz shu partiyani sizlarga namoyish qilamiz.
Ushbu partiyani Wilhelm Steinitz oq donalardan va McGraden qora donalardan o'ynagan edi. Xo'p, qanday boshlandi o'yin? O'yinda birinchi yurishda Yetor yurishi bilan boshladi Wilhelm Steinitz. Yetorga D5 yurishi bilan javob beryapti. Bu zamonaviy shaxmat nazariyasida skandinavcha himoya deb nomlanadi. Wilhelm urdi D5 ni, farzin urdi D5 ni, ot C3 farzinga hujum qildi va mana bu vaziyatda zamonaviy shaxmat nazariyasi farzinda A5 ga chekinishni tavsiya qiladi. McGraden esa farzinda D8 ga chekindi. D4, E6, ot F3, ot F6, fil D3, fil E7 tomonlar o'z kuchlarini rivojlantirmoqda. Rokirovka, rokirovka, fil E3. B6. Ot E5. Ya'ni debyut qismi tugadi va debyut qismi tugagandan keyin Wilhelm Steinitz sekin sipohlarini markazlashtirmoqda. Fil B7, F4, otni yana bir marta mustahkamlab qo'ydi. Ot BD7, farzin E2. Katta hujumlarga tayyorgarlik boshlandi. Ot D5, ot urdi D5. Mana bu vaziyatda fil urdi D5 qilinsa, unda Wilhelm Steinitz Setor o'ynamoqchi edi va fil B7 dan keyin rux A'daksi D1 ga kelmoqchi edi va markazda katta ustunlikka erishardi. Shuning uchun McGraden bu vaziyatda piyoda bilan urdi, ya'ni ushbu vaziyatda ED yurishini amalga oshirdi. Rux F3, ya'ni ruxni H3ga o'tkazib shoh qanotida hujum boshlamoqchi. F5. Shoh qanotida hujum qilinganda fil bu hujumga faol qatnashmasligi uchun McGraden bu filni diagonalini yopmoqda. Rux H3. J6. Aks holda farzin H5 ga borardi va oqlarda juda kuchli hujum boshlanardi. J4. Mana bu yurishni zamonaviy shaxmatchilar juda urushgan bo'lardi, lekin o'sha davrda barcha shaxmatchilar faqat va faqat hujumga intilardi. Xuddi shunday o'ynayapti Wilhelm Steinitz ham. Raqibni javob yurishi esa qo'pol xato. Ya'ni FJ urdi. Bu esa xato. Rux urdi H7. Aynan mana shu yurish bilan boshlanadigan kombinatsiyani ushbu musobaqani tahlilchilari, mutaxassislar eng chiroyli kombinatsiyani boshlanishi deb baholagan va eng chiroyli o'yin uchun berilgan mukofotni aynan shu o'yinga ajratishgan. Amalda bu yurish to'g'rimidi? Yo'q, juda ham to'g'ri emas edi. Buni o'rniga farzin urdi J4 yurishi bilan keyin rux H7 ga qurbon qilish yoki otni yoki filni J6 ga qurbon qilish yordamida ham juda kuchli hujum olsa bo'ladi. Ya'ni rux H7 yurishi majburiy emas. Rux urdi H7 yurishidan keyin bu vaziyatda McGraden hozircha ruxni urmayapti, balki ot urdi E5 qilyapti. Wilhelm piyoda bilan urdi. Ana endi shoh urdi H7 qilib ruxni yutib oldi. Farzin urdi J4. Farzin urdi J4dan keyin mana bu vaziyatda McGraden yomon himoya tanladi. Ya'ni farzin va fil J6dagi piyodaga hujum qilganida bu piyodani rux J8 yordamida himoya qildi. Bu esa noaniqlik. Buni o'rniga farzin E8 qilganda edi, Wilhelmni g'alabaga erishishi anchagina qiyinlashardi. Rux J8 yurishidan keyin esa Wilhelm nisbatan osonroq g'alabaga erishdi. Ya'ni qanday qildi? Farzin H5 shoh piyoda farzinda ura olmaydi, chunki ochmas holatida majbur bo'lyapti shoh G7 yurishga. Ana endi farzin J6 ni urish noto'g'ri bo'lgan bo'lardi, chunki shoh H8 chekingach rux va farzin va shohni ochmas qilib qo'ygan bo'lardi. Shuning uchun Wilhelm farzin H6 shoh berdi. Shoh F etdi. Farzin H7 dan shoh. Shoh E6 chekindi. Farzin H3 dan shoh. Rux F7 ga qaytgach, ana endi jangga qo'shilmagan rux F1 ga keldi
va shoh berdi va jangga qo'shildi. Shoh E8 ga chekindi. Farzin E6 ham ruhga ham piyodaga hujum qilindi. Ruh G7. Fil G5. Aynan E7-dagi fil ochmas holatda turgandan foydalanib, yana bir kuch jangga qo'shildi. Farzin D7. Ana endi hal qiluvchi zarbalar boshlandi. Fil urdi G6 shoh. Ruh bilan urgach, farzin urdi G6 shoh berildi. Shoh D8 ga. Bu vaziyatda fil E7-dagi filni ochmas holatda ushlab turganidan foydalanib, Wilhelm Steinitz ruhni E8 ga keldi, shoh berdi. Yagona yurish Magreinenda farzin E8 va Wilhelm farzin urdi E8 qildi va chiroyli g'alaba qozondi. Ushbu musobaqa tugagandan keyin Wilhelm Steinitz shaxmat poytaxtlaridan biri bo'lmuş Londonda qolishga qaror qiladi. Va Londonda u shaxmat muxlislar qalbidan chuqur o'rin oladi. Nega? U juda chiroyli o'ynardi. O'sha payt kombinatsion o'ynardi. Juda keskin hujumlarga borardi. Va 1863-yilda u bir qator matchlar o'ynadi. Birinchi matchi Joseph Blackburn, yosh Joseph Blackburnga qarshi. Bu matchda u ajoyib g'alabaga erishadi. 7 ta g'alaba, bitta mag'lubiyat va 2 ta durang. Bundan tashqari, u Belgiya chempioni Friedrich Dickinga qarshi match o'ynaydi. 5 marta g'alaba qozonadi, bitta mag'lubiyatga uchraydi va 1 marta durang bo'ladi. Va musobaqada o'ynagan Qutusha Avgust Magreidinga qarshi ham match o'ynaydi. Unga qarshi undan ham katta hisobda g'alaba qozonadi. 7 ta g'alaba va 1 ta durang. Bu g'alabalarni ko'rib, uni Angliyada birinchi raqamli shaxmatchi deb e'lon qilishadi. Bu davrda Steinitzda o'yini birozgina transformatsiya bo'ldi. Qanday ma'noda? Ya'ni Steinitz avvalan bor kelib chiqishi Avstriya, Germaniya, nemis maktabi, kombinatsion maktab. Ana shunga qarab o'ynardi, ya'ni kombinatsiyalar qilardi, hujumlar qilardi. Angliyaga kelgandan keyin uni aynan shu usuli ko'pchilik muxlislarga juda ma'qul bo'ldi. Lekin shu bilan birgalikda u angliyalik masterlarga qarshi o'ynar ekan, ularni uslubidan ham biroz ko'chirma qildi. Va ikkita maktab o'zaro sintezlashib, Steinitzda yangicha usul paydo bo'lib boshladi. Va o'sha payt Steinitz birinchi o'ziga savollarni berib boshlaydi. Qanday savollar? U aytadi: "Qanday qilib bitta shaxmat sehrgari Paul Morphy boshqa shaxmat sehrgari Adolf Andersen deb tushunishi mumkin. Qanday bunday bo'lishi mumkin? Qanday qilib shaxmatda sehrgar geniy darajasiga chiqa turib yutqizish mumkin? Va qanday qilib geniy shaxmatda sehrgar bo'lib turib yutish mumkin? Qanday qilib ular bunday bo'lishi mumkin?" degan savollarni berib boshlaydi. Va shu xulosaga keladiki, o'yinlarni o'ynash vaqtida va u boshqa o'yinlarni ko'rib chiqish vaqtida har bir kombinatsiya, ko'pchilik kombinatsiya vaziyatdan kelib chiqayotganligini tushunib yetadi. Va ko'p chiroyli kombinatsiyalar raqibni past darajadagi himoyasi evaziga chiroyli kombinatsiyalar kelib chiqayotganini tushunadi. Va u aytadi: "Vaziyatni sekin asta kombinatsiya darajasiga olib kelish kerak. Kichik ustunliklarni yig'ish kerak va vaziyat yetilgandan keyin kombinatsiya o'tkazish kerak" degan xulosani beradi. Aynan mana shu usul ilmiy yondashish shaxmatga zamonaviy shaxmat hisoblanadi. Zamonaviy shaxmatni birinchi yaratuvchisi katta professional, shaxmatga endi ilmiy yondashgan inson aynan Wilhelm Steinitz bo'ladi. Wilhelm Steinitzni keyingi hayot tarzi qanday davom etdi? Bu haqda do'stlar, keyingi safar gaplashamiz. Hozircha xayr.